Yana bir onaga bir boshqacha atmosferaga ulashish maqsadida ayni daqiqalarda yigitlarimiz onajon yozuvlarini tayyorlashyapti. Namangan viloyati 3 tumanining Yorqo'rg'on qishlog'idamiz. Kutilmagan voqealar, kutilmagan surprizlar video oldida sizlarni kutib turibdi. Videoni boshlasam bittadan like bosib yiroqlashmay turasizlar. Bugungi onamizni qanday his-hayajonga solamiz? Qanday bo'ladi o'zingiz biz bilan birgalikda guvohga aylanasiz. Biz onalarga quvonch ulashda davom etyapmiz. Yaqinlarimiz xohlasa, hamma narsa tayyor, faqatgina onajonni kutib olsak bo'ldi. Maqsad onaga faqatgina mahina go'zal ko'rgan taqdim etishdir. Naqadar zo'r ona hurmati. Ona ishqi quyoshdek porlar. Ona desa oyoqqa turar, butun maxluq, barcha jonivor. Ona desa ta'zim qilur xalq. Ona desa tog'lar egar bosh. Ona desa cho'l guliston bo'lur. Ona desa suvdek erir tosh. Og'ir kunlar o'tdi.
Assalomu alaykum. Bugun mana shunday go'zal kunlarda mana shunday havoni isitgan bir mehribon onaga quvonch ulashlik baxti nasib qildi. Qarang, ona qanchalik baxtlisiz. Hozir ayni damdagi eng baxtli ona kim deb savol bersam, nima deb javob bera olasiz? Muhabbat xonona, sizni mana shu men degan shiringina so'zingizni eshitmoqchi bo'lgan musofirlar bor. Mana o'zlar qarab turishibdi. Bugun men o'rtada faqatgina mehribonlaringiz bilan kichkinagina bitta ko'prikman xolos. Bu hayotda ham qilgan mehnati minnatli ekan, faqatgina onaniki minnatsiz ekan. 9 oy vujudida ko'targan farzandi uchun faqatgina chiroyini, sog'ligini so'ragan ona bo'ladi. Kunduzi bilan, ro'zg'or tashvishlari bilan turmush o'rtog'imni rozi qilay, farzandlarimga chiroyli qaray deb mehnat qilgan. Horiqsa ham, charchasa ham, uyqusidan kechib, farzandiga shirin allalar aytgan ham ona bo'ladi. Bejizga aytishmaydi, onalarning oyog'i ostida jannat. Bugun sizning yuzlaringizda faqat men bir narsani ko'rib turibman. Oilangizdan rozilikni ko'ryapman. Turmush o'rtog'ingizdan, farzandlaringizdan, yaqinlaringizdan, mehribonlaringizdan yuzingiz shuni aytib turibdi. Ayol kishidan yosh so'rab bo'lmaydi, lekin men sizning yoshingizni taxmin qilib ko'rmoqchiman. Qalbingizdagi yoshni. Alloh bergan hayotdagi yoshingiz emas, qalbingizdagi yoshingiz adashmasam 18 vaqar. Yo'nashdimmi? Adashmadim ona. Sizdek mana shunday kulgula tark etmasin. Kulgingiz o'zingizga yarashib turibdi. Bugun siz uchun aytiladigan yurakdagi hamma so'zlar, hammasi sizning mehribonlaringizning so'zlari. Beshik ushlab Alloh tebratgansiz. Ana shunday bo'ladi. Ko'ylak yirtilib qolsa-da, o'zi ko'ylakka muhtoj bo'lsa-da, farzandi yangi kiyaman desa, yangi kiyimi bo'lsa-da, ustiga yangi kiyim olib berishga tayyor bo'ladi. Bu ham ona bo'ladi. Alloh aytib beshiklarga belagan ona, Allohimdan umr rizqim so'ragan ona. Do'g'oyim, doim baxtim so'ragan onam. Siz kabam, siz makkatulloyim onam. Siz kabam, siz makkatulloyim onam. Yuzingizni o'xshataymi nurlarga onam. Yulduzlarning yog'dus deb durlarga onam. Aziz qilib, aziz qilib olib boraymi hajlarga onam. Duo qiling. Duo qiling, bir kun birgalikda hajlarga boraylik onam. Duo qiling. Baytullohga roziligingiz olayim onam. Bolalikdan mehrini bergan, tunlar bedor yulduzlar tergan, men uchun minnatsiz mehnatlar qilgan onamning borligi mening baxtimdir. Jannatim borligi mening baxtimdir. O'zi yemay menga tutingan, xasta bo'lsam alam yutingan. Olis ketsam duolar qilgan, mening onam borligi mening baxtimdir. Jannatim onam borligi mening baxtimdir. Alloh sizdan kuch oldim ziyo, duo go'yim cheksiz bir dunyo. To qiyomat asrasin Xudo, men onamni yaxshi ko'raman. Men onamni yaxshi ko'raman. Mana shu so'zlarimiz hammasi sizni yaxshi ko'radigan mehribonlaringiz so'zlari. Qarsak cho'saylar bo'laveradi endi onamlarga. Tasirotlaringiz qanday bo'lyapti ona? Juda yaxshi. Qandayib onaga o'xshab turibsiz? Qandayib onaga o'xshab turibsiz? Yaqinlaringizni, yaxshi niyatlarini eshitishga rozi tayyormisiz? Bugun mana opalarim, ular farzandlariz niyat bildiraman deb turishib, ertalab eshitamiz. Alam bor, ushbu qutli xonadonga xush kelibsizlar. Ilohim, opamni umri uzoq bo'lsin. Baxtimizga, oilasi baxtiga sog' bo'lsin. Yuzlar bilan yuzlashib yursin. Bitta sizni yaxshi ko'raman degan so'zingiz eshitmoqchiman. Albatta yaxshi ko'raman. Avvalambor rahmat, shunchalik vaqt ajratib,
kelganingiz uchun ham aynaga. Bo'ladi, yaxshi chiqdingiz. Ilohim, opam hamisha tani jonlari uzoq, umrlari uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlardan hali ko'pini ko'rsinlar. Ilohim, bizga bosh bo'lib hamisha yaxshi yomon kunlarimizda doim yonimizda bo'lganlar. Bundan bag'iga ilohim shunaqa bo'lsin. Ilohim, hamma biz yaxshi kunlarimizda, boshimizda, to'rimizda o'tirsinlar. Bunaqa yoshlarni ilohim ko'pini ko'rsinlar. Yaxshilik kunlarimiz ko'p bo'lsin. Yaxshi ko'raman. Judayam yaxshi ko'raman. Mana. Bu narsalarni bizdan ko'proq kutgan singlimiz bo'ldi. Siz juda yaxshi mumkin bo'lsangiz. Sizlar nima deyapsizlar? Nima deyapsiz? Xola, siz juda ham yaxshi ko'ramiz. O'zim onamdaqa hurmat qilaman sizlarni. Hammalarni yaxshi ko'raman. Vaqtimizga sog' bo'ling. Bolalaringiz vaqtiga ham sog' bo'linglar. Xo'p, 100 yoshga kirib yuring. Sizga rahmat aytasiz. Ana kimsizlarmi? Qurbonim qoldim. Bitta ko'p, bir mit, amaki bir mit. Qani? Ovoz bu yoqdami? Ona umr yo'ldoshlari. Musofir degan akamiz. Assalomu alaykum. Hammaga salomingizni bildiring. Rahmat. Samani tinchsizlar, sog'lig'ingiz yaxshimi? Muhabbat xon. Birinchi sinyor. Nimaga muhabbat xon? Bismillah, yaxshi ko'ramiz sog'lig'ingiz. Ikkinchisi baxt xon. Baxt xon nima? Melodiyani yutib olgan. Mandagini topolmaydi-ku hech kim. Nuriyoz olmasin, sog'-salomat bo'lgin, bolalarimiz, nevaralarimiz baxtiga sog' bo'lgin, nevaralarimiz hammasini bo'yli joriy qilishga, yaxshi farzandlar bo'lishga o'zingiz bosh bo'lgin. Xizmat qilayotgan kunlarimizga hammalarga rahmat, ming rahmat. Umringiz sog' bo'lsin. Sizdan bir narsa so'ramoqchiman. Har bir turmush o'rtog'idan so'rab kelyapman. Menimcha bu savol ha deb ham olam bera olmaydi. Hop. Rozimisiz? Ming marta. Mashalloh. Mashalloh. Har bir turmush o'rtog'iga rozi qilishing nasib qilsin. Men juda ham baxtiyorman. Qarangki, hozir sizni ko'lingiz olaman deb kelib, turmush o'rtog'ingiz roziman degan so'zlarni ham eshitishni nasib qildi. Yaxshi insonning xonadoniga yaxshi insonlar chiqadi. Qo'shlaringiz qo'shnilik kuningiz bilan bugun mana qutlash uchun chiqishdi. Niyatlarni eshitsam maylimi onalarimdan? Ona, hammalaringdan bor niyat eshitmoqchiman. Tilaklaringiz. Sen jeningiz sog' bo'lsin. Mana bugun shu qo'shni muhabbat xonna tug'ilgan kunlari ekan. Bu ukam nihoyatda yaxshi inson, beozor. Mahallani oldi insonlardan. Hech ham birovga eshitcha gapi yo'q. Xudoyo 90 minam to'qnashib, 100 yosh minam yuzlashib, nevara chevaralarni huzurini ko'rib yursinlar. Baxtlariga xudoyo singillari, jiyanlari, nevaralari, qizlari hammalari sog'-salomat bo'lsin. Shu safarda yurgan Bahodir jo ukam, rahmatillo o'limni ham tanjani sog' bo'lsin. Cho'ntaklari puliga to'lsin, omborlari donga to'lsin. Xudoyo yaxshi joylardan shu rahmatilloga ham jutti halollar nasib qilsin. To'ylarida mana shunaqa chiroyli xudoyo nimalarni ko'rsatuvlarni elberishinani so'rayman. Xudo xohlasa yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Muhabbatxon, yuzlarga kirib yuring uka, tanjaningiz sog' bo'lsin. Meni singari nevara chevara evaralarni ham huzurini ko'rib yuring. Yashang ona, umringiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Mana shu jonajon qo'shnimni xonadonlarga kelganingiz uchun rahmat. Bugun tug'ilgan kunlari ekan, tabriklaymiz. Jonajon qo'shnim, sizga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Nevaralaringiz baxtiga sog' omon bo'ling. Har bir onaga mana shunday go'zal kunlar, mana shunday fursatlar nasib qilsin. Ukangizga ham, akangizlarga ham. Telefon qila olamizmi?
Bir de telefon kılın için. Şuradan mı? Yürüyün hangi? Ya. Assalamu aleyküm. Hake yakışı mısınız? Onam uğurları. Hake onu canı niyetleriz. Babalarım hızlı olsun. Çünkü sabına. Yaşıyormuşsun. Rahmat. Rahmat. Ona konuştan yıkla olduk. Bugün korsantilik ki. Bana koçlar ziniyat bildirişti. Yakın insanları sağlar duruştu. Bugün sizdeki mikrofon ona imanın şimdi konç ulaşkarlıkın benim için katta baht. Musafırdan bir de dua bir olaysın mı? Kim kılar? Aynı damda kılıngan dua başkaçır. Ama dua buladı. Sevinçler gibi kılıngan dua buladı. Siz bir de dua kılın ruhsat verdiler. Amin. İlahım. Mana shu xonadon avvalambor hamisha to'yxona, murodxona, hojixona, ilmxona bo'lsin. Ilohim, opam ham hamisha pocham bilan qo'sha qarisin. Bundan bag'iga ham farzandlarini, nevara, chevaralarini baxti kamolini ko'rib yurishga nasib qilsin. Amin. Ilohim, hamisha xonadonlari qisqli, qutlug', barakotli xonadonlardan bo'lsin. Ilohim, yana ko'p uzoq yillar mana shunaqa shukrona kunlarga yig'ilish nasib qilsin. Amin. Sizlarning ham tanjonlaringiz sog' bo'lsin, ishlaringizdan rivojini bersin. Allohu akbar.